hisoblab ko'rganmisiz, kun davomida necha marotaba internet tarmog'iga kiramiz. Ertalab uyg'onishimiz bilanoq albatta qo'limizga uyali aloqa telefonimizni olamiz va ijtimoiy tarmoqqa kirib yangiliklardan boxabar bo'lishga harakat qilamiz va tunda ham xuddi shunday bo'ladi. Albatta ijtimoiy tarmoqdagi, global tarmoqdagi yangiliklarni, xabarlarni o'qimasdan uyquga ketmaymiz va o'zimiz qiziqqan xabarlarni yaqinlarimiz bilan bo'lishishga harakat qilamiz. Shunday emasmi? Mana shu jarayonda albatta axborot kommunikatsiya texnologiyalarining imkoniyatlari, afzalliklari ko'paygani sari axborot xavfsizligi masalasi ham dolzarb masalaga aylanib bormoqda va hayotimizga o'z-o'zidan tabiiy ravishda kiber xavfsizlik tushunchasi ham kirib keldi. Xo'sh, kiber xavfsizlik o'zi nima? Biz insonlar kiber madaniyat borasida to'laqonli tushunchaga egamizmi? Kiber jinoyatlarning oqibatlari qanday? Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz davomida shu kabi masalalar yuzasidan atroflicha mulohazalar yuritamiz. Kiber atamasi odatda kompyuterlar, axborot texnologiyalari yoki internet bilan bog'liq ma'lumotlarni anglatadi. Demak, kiber xavfsizlik kompyuterlarni, tarmoqlarni va internetga ulangan qaysidir qurilmani har qanday xavf yoki tahdiddan xavfsiz saqlashni anglatadi. U ko'p qirrali faoliyat sohasi bo'lib, faqat tizimli va kompleks yondashuv orqali muvaffaqiyat keltirishi mumkin. Hozirgi davrda kiber xavfsizlik sodir bo'layotgan barcha texnologik yutuqlar bilan chambarchas bog'langan. Mana shu jarayonda kiber hujumlar va kiber jinoyatchilik qurboni bo'lish holatlari ham uchraydi. Avvallari ushbu tizimning mukammal bo'lmaganligi oqibatida bir necha 10 yillar davomida Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Rossiya, Eron va Ukraina davlatlarining axborot tizimlariga kiber hujumlar amalga oshirilgan. Bu esa kiber jinoyatlarning paydo bo'lishiga sababchi bo'ldi. Kiber jinoyat bu internet orqali sodir etilayotgan jinoyatlar hisoblanadi. Ushbu jinoyatlar aynan internet tarmog'i orqali kompyuter texnikasidan foydalangan holatda amalga oshirilgani uchun ham bu kiber jinoyat deyiladi. Kiber jinoyatlarning turlari hozirgi vaqtda juda ham ko'p. Aynan ijtimoiy tarmoq orqali yoki aynan fuqaroni o'ziga yoki jabrlanuvchining o'ziga nisbatan qaratilgan yoki uning moddiy ne'mati bo'lgan, ya'ni moddiy pul mablag'lari saqlanadigan plastik kartalariga to'g'ridan-to'g'ri uyushtiriladigan hujumlar bular kiber jinoyat deb yuritiladi. Bizning viloyatimizda ko'p uchrayotgan mana shu kiber jinoyatlardan bittasi bu plastik kartalar bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar. Plastik kartalardan ular firibgarlik yoki o'g'irlik usullari orqali ulardan pullarni o'zlashtirib, ya'ni yechib olish yoki o'zlashtirib ketish holati mavjud. Viloyatimizda sodir bo'layotgan aynan plastik kartalar bilan bog'liq bo'lgan murojaatlar o'tgan yilga nisbatan olib qarasak, targ'ibot tashviqot ishlari bilan oyma-oy 5-10%ga kamayish holatini amalga oshiryapmiz. Hozirgi deyarli murojaatlar soni anchagina keskin pasaygan. Sababi targ'ibot ishlari amalga oshirilayotgani uchun, ya'ni fuqarolarga turli xil ijtimoiy tarmoqlar, rasmiy kanallar orqali, televideniya orqali uzatilayotgan ko'rsatuvlarning natijasida ushbu jinoyatlarning soni ancha keskin kamaydi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga kiber tahdidlar bo'yicha e'lon qilingan Kaspersky laboratoriyasining hisobotida keltirilishicha, 2023 va 2024 yilning birinchi choragida kiber hujumlarning asosiy qismi tojikistonlik foydalanuvchilarga qilingan. Undan keyin Belarus, Turkmaniston va O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston va Rossiya, Ozarbayjon va Armaniston kabi davlatlar yuqori o'rin egallamoqda. Shuningdek, tez-tez kiber hujumlarga duchor bo'ladigan faoliyat sohalari sifatida birinchi uchlikda moliya, qurilish va ishlab chiqarish deya qayd etilgan. Hozirgi kunda bizda fuqarolarga asosiy berilgan tushuncha kartadan foydalanish tartiblarini ularni o'zlari uchun himoya qilish, karta mablag'larini qanday tartibda amalga oshirilishi bo'yicha to'liq ma'lumot tushuntirish targ'ibot ishlari o'tkazilyapti. Hozirgi kunda fuqarolar bank kartasini olganda asosiy e'tiborni bank kartasi olganda tuziladigan shartnomaga qaratish talab etiladi. Sababi ushbu shartnomada bank kartasi ishlatish tartibi, javobgarligi, kim qachon javob beradi, qachon javob bermaydi, kelib chiqib oqibatlar tartibi qanday bartaraf etilishi to'g'risida ma'lumot berilgan edi. Bizga birinchi so'raydigan narsa ham fuqarolardan shu narsaga e'tiborli bo'lsa yaxshi bo'ladi. Juda ko'p miqdorda bank ilovalari bor, bank kartalariga to'lovlarni amalga oshirish uchun fuqarolar ushbu ilovalardan foydalanganda ushbu fuqarolarga asosiy qilinadigan ish kartadan kartaga pul o'tkazma bo'lishda bank kartasi pul o'tkazganda
taslash kod keladi. Ushbu kodni begona shaxsga bermas kerak birinchi navbatda. Keyin ko'rinda keladigan har qanday havolalar bor. Havollar orqali, ilovalar orqali bank kartasini yutib-yutdingiz, sizga meros qoldi degan yolg'on fake xabarlar kelib, odamlar ishonib ushbu anonimni pul o'tkazib beradi. Ularni oldini olish uchun birinchi navbatda fuqarolar o'ziga e'tiborli bo'lib, begona shaxslarga bank karta raqamini kelayotgan tashlash kodini berish tavsiya etilmaydi. Hozirgi kunda yana keng tarqalayotgan bir firibgarlik turi bu bank xodimi sifatida chiqib, sizning kartangiz bo'yicha shubhali operatsiya amalga oshirildi. Ushbu shubhali operatsiyani to'xtatish uchun siz tasdiq kodini bering degan savollar bilan chiqib, ushbu fuqarolardan shu kartasi bo'yicha kelgan tashlash kodini olgandan so'ng bank kartasi mablag'ini yechib ketish holatlari bo'lyapti. Buni aytish kerak bu o'rinda, birinchi navbatda hech qachon bank xodimi bank kartasi operatsiyasi bo'yicha qo'ng'iroq murojaat qilmaydi. Sababi shartnomada ko'rsatilgan bu narsa, chunki fuqaro bank kartasi amalga oshirgan operatsiya o'zi javobgar. Yana shuni ta'kidlash kerakki, hozir bizda ko'p o'g'irlik bo'layotgani ota-onalarini e'tiborsizligi bor. Farzandlar, yosh bolalarga ko'p telefonni berishadi. Qo'l telefonni ishlatayotganda bolalar e'tiborsizlik qilib, tushunmasdan har qanday havolaga kirib, har qanday SMS yozib buni kartasidan pul o'g'irlashga sabab bo'lyapti. Bank kart ekranida talab qilinadigan narsa birinchi o'rinda hech qachon begona odamga, notanishga shaxsiy kartasining raqamini, shuningdek u bo'yicha keladigan SMS tashlash kodini bermasin. Aksariyat mamlakatlarda 2023 yil oxiriga kelib hujumlar soni ko'paygan bo'lsa, 2024 yil boshida esa bu raqamlar keskin kamaygan. Mamlakatimizda kiber xavfsizlikni ta'minlash va kiber jinoyatlarini oldini olish borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Aholi, yoshlar o'rtasida jamoalarda kiber xavfsizlik mavzusidagi seminarlarni doimiy o'tkazish dastur buzuvchilarning muntazam ravishda bo'lib turadigan kichik hujumlarini bartaraf etishga yordam bermoqda. Aynan fuqarolarning plastikidan pullarni yechilishda amalga oshirilayotgan uslublar bular plastikiga aynan ma'lum bir ilovalardan foydalangan holatda ularning telefoniga zararli ilovani o'rnatgan yoki zararli havolani tashigan holatda ularni telefonni to'liq boshqaruv huquqini qo'lga olish orqali amalga oshiriladi. Telefondan foydalangan vaqtimizda mana shunday jinoyatlarning qurboni bo'lmaslik uchun, aynan mana shu narsani domiga tushib qolmaslik uchun birinchi navbatda huquqiy ongni sal oshirish kerak. Albatta, bu o'zimizga ham foydali. Ikkinchi navbatda internetdan foydalanish qonun-qoidalarini biroz o'rganib chiqishimiz kerak. Ko'pchiligimiz internetda joylashtirilgan hamma xabarlar rost deb o'ylaymiz. Lekin bilamizki, hammasi ham rost emas, chunki ular rasmiy yangilik yoki rasmiy ilova bo'lib chiqmaydi hech qachon. Ularni avvalo o'rganib chiqib, haqiqatan ham o'sha ilovalar rasmiy e'lon qilinganmi, qo'ng'iroq qilingan holatda. Mana sizlarda shunaqa narsa tarqalyapti, bu shunaqa narsa bor ekan, qanday qatnasam bo'ladi degan savolni to'g'ri-to'g'ri bersa, ular birdaniga aytadi, "Yo'q, bizda unaqa narsa yo'q" deb aytishi mumkin. Bo'lgan taqdirda ham o'zini rasmiy sahifalari bor. O'sha sahifalarda kirib, albatta o'qib turish kerak. Ikkinchi asosan e'tibor beradigan narsamiz bu ijtimoiy tarmoqlar orqali kelayotgan har xil xabarlarni ustiga bosib kirib ko'rmaslik yoki o'sha ilova keldimi o'zimizga o'rnatmasligimiz kerak. Sababi u o'rnatilgandan keyin to'liq boshqaruv o'sha narigi tomonda turgan jinoyatchini qo'liga borib tushadi ma'lumotlar va bunda u sizning barcha ma'lumotlaringizni telefoningizdan o'g'irlab olishi yoki aynan buzib kirish holatini amalga oshiradi. Endi ko'pchilikda savol tug'iladi. Bexosdan o'rnatib oldik. Shunday holatdan bo'ladi yoki kirib qo'ydik shu ilovaga yoki shu ilovani o'rnatib oldik. Bexosdan o'sha ilovani topolmayapmiz degan savol tug'iladi. Shu vaqtda bitta tavsiya ularga zudlik bilan o'sha jarayonni o'zi internetni o'chirish kerak. Telefondagi mavjud internetni o'chirib qo'ying. Sababi o'sha ilova va havolalar to'liq internet bilan ishlaydi. Aynan ilovalarning o'zi to'liq internet orqali ishlaydi. Telefoningizga kelayotgan ma'lumotlarni ham narigi tomonda turgan jinoyatchi internet orqali nazorat qiladi. To'g'ri-to'g'ri internetni o'chirib qo'yish kerak. Va plastik kartaga bog'langan telefon raqamingizni zudlik bilan o'chirish kerak, uzish kerak o'rtasidagi aloqani. Ya'ni plastik kartangizga bog'langan klikmi, o'sha klik orqalimi, PayMe orqali ulagansiz, o'sha kartangizga ulab qo'ygansiz raqamingizni, uni uzib tashlash kerak. Yoki agarda
uzish holatiga ulgurmasangiz, bankda o'ziga to'g'ri-to'g'ri qo'ng'iroq qilib, uni plastik kartasini muzlatib qo'yish kerak. Shunaqa narsaga uchradingizmi, shunaqa SMS kodlar keldimi, zudlik bilan telefon qilib, o'sha bankda o'zining rasmiy call centerlarga telefon qilib, mana shunday holatga uchradim, iltimos mana shu kartamni bloklab qo'ying deb murojaat qilib chiqsa, ular to'g'ri-to'g'ri kartani bloklab qo'yadi. Va o'shanday jinoyatlarni oldi olinadi, bunaqa jinoyatlarni kamayishiga erishiladi va yaqin kelajakda bunday jinoyatlar bo'lmasligi oldi olinadi. Hozirgi kunda global axborot maydonida sodir etilayotgan kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish eng dolzarb masalalardan biri bo'lib qolmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyoda har yili 500 milliondan ortiq kiberhujumlar uyushtiriladi. Har soniyada 12 nafar insondan biri kibermakonda sodir etilgan hujumlar qurboniga aylanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiya, Angliya, Germaniya, Belgiya, Lyuksemburg kabi rivojlangan davlatlarda jinoyatlarning 60-65% kiberhujumlar orqali sodir etilmoqda. Bunday jinoyatlarni sodir etganlik uchun qonunda ham javobgarlik belgilangan. Plastik kartalardan firibgarlik yoki o'g'irlik usullari orqali pullarni o'zlashtirilganda buni albatta huquqiy oqibati ham mavjud. Bular O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi, ya'ni o'sha fuqaroni moddiy mablag'iga internet tarmog'i orqali hujum qilib, uni ishtiroksiz pullarni o'zlashtirib olish bu o'g'irlik hisoblanadi. Agarda fuqaroni o'zi bilan jabrlanuvchini, ya'ni o'zi bilan to'g'ri-to'g'ri muloqotni amalga oshirib, ya'ni albatta ijtimoiy tarmoq orqali muloqotni amalga oshirib, uni ishonchiga kirib, uning pullarini o'zlashtirib oladigan bo'lsa, bu O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi, ya'ni firibgarlik moddasi bilan jinoyat javobgarlikka tortiladi. Qolaversa, ushbu ishga qo'l urish illat ham sanaladi. Bu haqda ma'lumot olish uchun soha mutaxassislariga yuzlandik. Bir narsani alohida e'tirof etishimiz kerak. Gunoh ish u real olamda bo'ladimi yoki virtual olamda bo'ladimi, u baribir gunoh. Muqaddas dinimizda bosh manbai Qur'oni Karimda Niso surasida Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi: "Ey iymon keltirganlar, bir-birlaringizning mollaringizni nohaq yo'llar bilan yemangiz." Aynan mana shu oyatdan ham anglab yetishimiz mumkinki, birovni haqqiga xiyonat qilish, birovni moliga ko'z olaytirish yoki birovni haqqini yeyish dinimizda nihoyatda bir qoralangan salbiy illatlardan, og'ir gunohlardan bittasi hisoblanadi. Shu bilan bir qatorda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadis shariflarida ham birovni haqqiga xiyonat qilish og'ir gunohlardan biri sifatida e'tirof etilib, buning jazosi oxiratda bir og'ir bo'lish to'g'risida fikr mulohazalar keltirilgan. Allomalarimizning asarlarida ham bu bo'yicha ko'plab bir hikmatlar borligini alohida qayd etib o'tishimiz kerak. Jumladan 8-chi asrda yashagan alloma, faylasuf va mutafakkir Abdulloh ibn Muqaffa o'zining Adabul Kabir nomli asarida har qanday gunohlarning boshi yolg'ondir dedi. Ya'ni bundan ham aytib o'tishimiz mumkinki, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali bir-birini aldash, bir-biriga yolg'on gapirish orqali bir manfaat orttirishga bo'layotgan harakatlar ham nihoyatda bir salbiy illatlar sifatida e'tirof etiladi. Halollik har bir mu'min musulmonning eng asosiy belgilaridan bitta hisoblanadi. Allohga shukrlar bo'lsinki, mana bugungi kunda mamlakatimizda diniy ma'rifiy sohada yoki boshqa barcha sohalarda juda ham katta bir islohotlar bo'lyapti. Bu o'z navbatida halol rizq topish istagida bo'lgan har bir hamyurtimiz va vatandoshimiz uchun albatta keng imkoniyatlar yaratib bermoqda. Bu o'z navbatida axborot telekommunikatsiya vositalaridan foydalanishda ham namoyon bo'layotganligini qayd etib o'tishimiz kerak. Jumladan IT parklarining tashkil etilayotganligi, turli axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan o'quv kurslari, oliy ta'lim muassasalari, fakultetlarining tashkil etilayotganligi bu albatta bu soha orqali ham bir halol rizq topish mumkinligiga bevosita bir yaqqol isbot dalil bo'la oladi. Turli xil ijtimoiy tarmoqlar orqali sodir etilayotgan kiber jinoyatlarning oldini olish uchun birinchi navbatda har birimiz mas'ul bo'lishimiz, jamiyatda yoshlarimizning, har bir yigit-qizlarimizning media savodxonligini, axborot madaniyatining bir oshishiga alohida e'tibor qaratishimiz lozim bo'ladi. Buning natijasida albatta ijtimoiy tarmoqlar orqali targ'ib qilayotgan turli xil bir axborot xurujlari, mafkuraviy tahdidlar yoki shu bilan bir qatorda din niqobi ostidagi turli xil bir xurujlarning oldi olinishida va bu orqali muqaddas islom dinining sof insonparvarlik, bag'rikenglik g'oyalarining jamiyat orasida kamol topishida albatta har birimiz hissamizni qo'shishimiz kerak. Bu ham albatta dinimizdagi bir ulug' savoblardan biri sifatida e'tirof etiladi.
Aytish joiz 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining 89-chi maqsadi fuqarolarning axborot olish va tarqatish erkinligi borasidagi huquqlarini yanada mustahkamlash deb nomlanib, unda kiber jinoyatchilikning oldini olish tizimini yaratish ustuvor yo'nalish sifatida belgilab qo'yilgan. Ko'rinib turibdiki, kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish va uni oldini olish har doim dolzarb masalalardan bo'lib qolmoqda. Demak, unga qarshi barchamiz birgalikda kurash olib borishimiz lozim. Buning uchun avvalo internet tarmog'idan to'g'ri foydalanish, sohaga oid yangiliklardan boxabar bo'lish, atrofdagi voqealarga e'tiborli bo'lishimiz ham talab etiladi. Ko'rsatuvimiz davomida taqdim etganlarimiz ham sizni bee'tibor qoldirmaydi degan umiddamiz.